Ulamolar aytadilar ki, bitta daraxtga nazar solsa Xudoni borligiga ishonadi inson. Mana o'zingiz tasavvur qiling, tashqarida daraxt turibdi. Bahor keladida haligi daraxt kurtaydi. Barg chiqazadi. Barg kattaradi. Agar u mevali daraxt bo'ladigan bo'lsa, gullab bir kun u meva beradi. Mevalarning rangi har xil. Biri sariq, biri qizil, biri yashil. Birisi shirin, birisi achchiq. Tafakkur qiling. Yer bitta. Achchiq daraxt o'sadigan yeri boshqa, shirin daraxt o'sadigan yeri boshqa emas. Bitta yonma-yon turadi. Yer bitta, suv bitta. Lekin daraxtning rangi ham boshqa, uning mevasining rangi ham boshqa, uning ta'mi ham boshqa. Savol, kim yaratadi buni? Kim yaratgan? Uni mevasini yeb rohatlanasiz. Kuz kelishi bilan haligi barg sarg'ayadi. Keyin bitta shamolga barg yo'qoladi. Shu yo'sinda keyingi bahorga kelib u yana gullaydi. Bir daraxtning o'zi uning yaratuvchisi bor, Alloh taolo borligiga hujjat deb ulamolar aytadi. Shu uchun bundan 10 asr oldingilarda bunaqa texnikalar bo'lmasa, oddiy bir manzaraga qarab, buni kim yaratgan axir? Chiqsin bir aqli bor inson bo'lsa, men yaratdim desin. Yo'q, hech kim ayta olmaydi. Yog'och sotuvchidan so'rang. Bu yog'ochni qayerdan olding desangiz, aytadiki, yog'ochchilardan oldim deydi. Yog'ochchilarga borib so'rang, qayerdan olding bu yog'ochni? Sen o'rmondan oldim deydi. O'rmonga boring. O'rmonda daraxt kesadigandan so'rang, bu daraxt qayer? Mana daraxt o'sayotibdi. A bu daraxtning asli qani? Daraxtlardan tushadi, yana ko'payadi. Xo'p, kim yaratadi shuni? Bir lampochkani yaratgan inson butun dunyoga o'zini e'lon qilgan, men lampochka yaratdim, ixtiro qildim degan. Bir mana shu lampochkani yaralishini sababchisi bo'lgan bir olim butun dunyoga kashfiyotini e'lon qilgan. Men tok orqali lampochkani yoritib, qorong'ida yoriq qilishlikni kashf qildim deb maqtangan. Lekin bir inson aytmaydiki, "Hey, sen yaqinda bu lampochkani yaratibsan, butun dunyoga o'zingni e'lon qilyapsan. A bu quyosh, bu oy kim yaratgan buni?" Insoniyat tarixida biror bir inson aytmaganki, quyoshni men yaratganman. Yoki biror bir qitada yashayotgan inson oyni mana biz yaratdik deganini eshitganmisizlar? Na diniy kitobda va na dunyoviy kitob tarixidan topolmaysiz. Yo'q, bunaqa odam bo'lmagan. Osmonni men yaratdim degan odam bo'lganmi? Jinni ham bu gapni gapirmaydi. Aqli zaif ham osmonni men yaratganman demaydi. Chunki Alloh Qur'onda aytib qo'yibdi. Hatto but sanamlarga ibodat qiladigan mushriklar ham osmon yerni kim yaratdi deb savol bersalar deydi Alloh taolo. La yaqulannalloh. Alloh yaratgan deydi. Hatto mushriklar ham shu gapni aytadi. Nega bilasizmi? Chunki bizning fitratimizda Alloh taolo Alloh bor deydigan qilib qo'ygan. Sha'roviy imom Sha'roviy Misrlik olimlardan birlari aytadilarki, Qur'onda bir oyat bor. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Alastu bi robbikum?" Qalu bala. Qur'onda shu oyat keladi. Men sizlarni ruhiylarni yaratganimdan keyin sizlarga savol berdim. Men sizlarni Robbingiz emasmanmi degan edim, sizlar ha dedingiz deydi. Qur'onda shu oyat kelgan. Lekin biror bir inson ruhi Alloh taolo bilan gaplashganini bilmaydi. Na avliyolar, na ulamolar, na payg'ambarlardan birontasi bizni Alloh taolo ruhimizni yaratib savol bergan. Robbingiz emasmanmi deganda biz ha deganimizni biror bir kishi bilmaydi. Yo'q. Imom Sha'roviy aytadi, nima unda Alloh taolo Qur'onda yo'q narsani nozil qildi? Yo'q. Qanday bilamiz desa, bir aqliy misol. Dunyoni qaysi bir chekkasiga borsangiz, Alloh harom qilgan ish yashirincha qilinadi. Hech eshitganmisizlar, biror bir qit'ada, biror bir davlatda bir inson o'g'ri ekanda o'g'irlik qilishdan oldin e'lon qilib, "Men bugun kechqurun palonchinikiga o'g'irlikka boraman. Palon-palon narsalarni o'g'irlab kelaman" deganini eshitganmisiz? Yoki bo'lmasa biror bir o'g'ri o'g'irlagan narsasini ko'rib qo'yinglar, "Mana men Ahmadni palon-palon narsasini o'g'irladim" deganini eshitganmisiz? Yo'q. O'g'irlik qanday qilinadi desa, o'g'irlik yashirincha qilinadi. Va o'g'irlik qorong'ida qilinadi, zulmatda qilinadi. Hech qachon oshkora o'g'irlik qilmaydi. Nimaga? Nimadan qo'rqadi? Qonundan qo'rqadimi? Qonundan qo'rqib o'g'irlik qilmayaptimi? Yo'q. Qonunni qo'rqmaydigan juda ko'p.
o'sha fransuz bo'ladimi, italyan bo'ladimi, nemis bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'i nazar uni yaratgan yolg'iz Alloh uni qalbiga harom narsani tabiatini solib qo'ygan, bu harom deb. Shu uchun u musulmon bo'lmasa ham o'g'irlikni yashirincha qiladi, chunki o'g'irlikni ayb deb biladi. Musulmon ham g'ayrimusulmon ham harom ishni qilar ekan tabiatida xiralik paydo bo'ladi. Lekin inson insoniylikdan chiqib ketsa zinoni ham ochiq qiladi, o'g'irlikni ham ochiq qiladi. Mana shuni o'zi Alloh taoloning sizlarga Robbingiz emasmanmi degan savoliga javob deydi. Hammamiz fitratimizda bor. Mana Alloh asrasin, bir 10 yil 15 yil bo'ldi bu masalalarga. Bir davlatda bir jinsilikka ruxsat beribdi desa, hamma insonni badani jibrlab tikkas bo'lib ketgan tukuri. Nimaga desa, qanaqa qilib erkak erkak bilan yashashi mumkin, ayol ayol bilan er xotin bo'lib yashashi mumkin deb insonlar aqliga sig'dira olmagan. Bundan 10 yil avval. Hozir dunyoda ta'assufki 20 ga yaqin davlatlarning qonunida bir jinsilikka ruxsat berib bo'lgan. Erkak erkak bilan yashashi mumkin, ayol ayol bilan yashashi mumkin. Bu qanday bo'ldi? Aqlli insonlar o'shalar, jin emas. Demoqchi bo'lganim, inson tabiatidan chiqib ketsa, dini bo'lmasa, diyonati bo'lmasa, xudodan qo'rqmasa, bundan ham battarini qilaveradi degan. Mana shu Alloh taoloning haq va bor zot ekanligiga dalildir. Bundan tashqari nimani surishtirsangiz, nima mahluqoti mavjudotni surishtirsangiz, hech kim men yaratdim deya olmaydi. Kashf qilish mumkin, mana bu kashf qilingan. Lekin biz ko'rib turgan narsalarni birontasini inson men yaratganman deya olmaydi. Xudosiz ham bu gapni ayta olmaydi, xudosi bor ham bu gapni ayta olmaydi. Chunki uni yaratuvchisi yolg'iz Allohdir.